ID karta amaldagi buklet ko'rinishidagi biometrik pasportga nisbatan o'lchami kichik va ixchamligi, elektron qurilma, ya'ni chipga egaligi va unga fuqaroning biografik hamda biometrik ma'lumotlari, elektron raqamli imzo kiritilganligi, barcha sohadagi davlat xizmatlarini masofaviy tarzda amalga oshirish mumkinligi bilan aholiga anchagina qulay. Birgina Navoiy viloyati Karmana tumani ichki ishlar bo'limi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi tomonidan o'tgan 2022 yil davomida jami 5766 nafar fuqarolarga identifikatsion ID kartalar rasmiylashtirildi. Ushbu farmon asosida identifikatsiya ID karta berish tartibi ikki bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda 2021 yil 1-yanvardan 2022 yil 31-dekabrgacha ixtiyoriy ravishda amalga oshiriladi. Ikkinchi bosqichda esa 2023 yil 1-yanvardan boshlab 2030 yil 31-dekabrgacha majburiy tartibda amalga oshirilishi belgilab berilgan. Jarayonda nogironligi bo'lgan hamda keksa nuroniylarning imkoniyatlari alohida inobatga olingan holda ular uchun qulayliklar yaratilgan bo'lib, ID kartalari fuqarolarning yashash joyiga borib topshirilmoqda. Karmana tumani Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi 77 yoshli Vera Ivanovna ham keksalik yashini surayotgan faxriy o'qituvchilardan. Ayni paytda onaxonning biometrik pasporti amal qilish muddati tugaganligi bois migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi xodimlari tomonidan ID karta ayaning yashash xonadoniga borib topshirildi. Katta rahmat. Ruz musulmon, men pastayana o'zbek xalqini ichida yashaganman, tug'ilganman. O'zbekistonni hurmat qilaman. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, fuqarolarga tegishli biometrik pasportlarning amal qilish muddati tugagan bo'lsa, ular bir oy muddat ichida ID karta olish uchun murojaat qilishlari shart. Aks holda ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Shohsanam Nemanjanova, Sevdiyor Sattorov, hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.